Surxondaryo viloyati bog'cha yoshidagi bolalar eng ko'p bo'lgan viloyat hisoblanadi. Rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, bugungi kunda mamlakat bo'yicha bolalar bog'chaga eng kam jalb qilingan viloyat ham Surxondaryo bo'ladi. Viloyat xalq ta'limi boshqarmasidan olingan ma'lumotga ko'ra, bugungi kunda Surxondaryoda 209 mingdan ziyod bog'cha yoshidagi bola bo'lib, ularning 23 mingdan oshig'i bog'chaga jalb qilingan xolos. Sho'rchilik suhbatdoshimizning 6 nevarasi bog'cha yoshida bo'lib, ularning hech biri bog'chaga bormaydi. 9 ta nevaram bor. Uchtasi o'quvchi, oltitasi hali bog'cha yoshidagi, lekin nevaralarim uyda hammasi. Imkoniyatim yo'q endi. Endi pul masalasi ham bor. Ular bog'cha degan narsani biz endi avlodimiz ham bilmaydi, nomini eshitamiz ham, bu narsa bizda yo'q. Bizga o'zi bog'cha deyarli yo'q, ham bitta bog'cha bor. Endi bizdan ancha uzoqda, bir 2 km uzoqlikda. Bizga qishloqda bir chekkasida. 9 nevaraning buvisi bo'lgan Surxondaryolik Komil opaning 3 nevarasi bog'chaga boradi. Lekin Komil opaga ko'ra, bog'cha binosi sovuqligi uchun nevaralarini bog'chadan olib qo'ygan. Sharoiti yo'q, 3 nevaramni ham olib qoldim, sovuq, yaxshilana. Yo'q, bermayman, bo'lmaydi sovuq xonalari. Bola endi shu kunni ishlab ketguncha maktabga o'tiradi uyiga. Bugungi kunda Surxondaryoda 294 ta bog'cha faoliyat ko'rsatyapti. Surxondaryo viloyat xalq ta'lim boshqarmasining ismini oshkor qilmayotganimiz mutaxassisiga ko'ra, viloyatda umuman bog'cha yo'q qishloqlar ham bor. Masalan, Boshim tumani oladigan bo'lsak, 10 ta bog'cha bo'lsa, 2-tasi markazlar, 3-tasi ushbu jamoat xo'jaligida joylashgan. Asosan markazda joylashgan. Endi 3-tagina bog'cha markazdan chetda, lekin bog'cha yo'q bo'lgan joylar ham bor. Mutaxassisga ko'ra, bog'cha tarbiyachilarining oylik maoshi kam bo'lib, bu holat bog'cha bolalari sonining kamayishiga ham sabab bo'lyapti. Chiqaq oshgandan keyin tarbiyachi balki mavoda yana ham yaxshiroq ishlaganda, yana ham bog'chaga bolalar ko'proq kelishi ham mumkin. Biz bu narsa ham baribir bolani qamrovga sabab bo'ladigan yana bitta narsa hisoblanadi. Birinchisi ota-onalar bo'ladik imkoniyati kam bo'lganligidan kelayotganimiz, ikkinchisi o'sha bog'chadagi ishlar yana ham Suhbatdoshning aytishicha, viloyatdagi bog'chalarning moddiy bazasi ko'ngildagiday emasligi ham muammo sabablaridan biridir. Bolani bog'chaga jalb moddiy bazaning ham ahamiyati bor. Hamma xohlaydi chiroyli bog'cha bo'lsa, hamma xohlaydi shu yaxshi jihozlari bor bog'chaga bolasini. Surxondaryo bo'yicha bog'cha yoshidagi bolalarning 12% bog'chaga jalb qilingan. Butun mamlakat bo'yicha bu raqam 22.7% ni tashkil qiladi. Bu raqamlar O'zbekiston parlamentining Quyi palatasi deputatlarining bog'chalar muammosiga bag'ishlangan yig'ilishida qayd qilindi. Mazkur yig'ilishda surxondaryolik mutaxassis tilga olgan muammolar ham ochiq-oydin aytilib, muammoning yechim yo'llari muhokama qilindi. Yig'ilishda bolalarni bog'chaga jalb qilish ko'lamini kengaytirish uchun joylarda qisqa muddatli bog'chalar faoliyatini yo'lga qo'yish tavsiya qilindi. Shuningdek, joylarda xususiy bog'chalarga keng yo'l berish ham aytildi. Bugungi kunda mamlakat bo'yicha 67 ta xususiy bog'cha faoliyat ko'rsatyapti. Xalq ta'lim bo'limlari tasarrufida esa 4978 ta bog'cha bo'lib, ularda jami 539 065 nafar bola tarbiyalanmoqda. Har yili ta'lim tizimiga ajratilayotgan mablag'ning 10% bolalar bog'chalariga sarflanadi. Rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, joriy yilning 1-yarmida mamlakat bog'chalariga jami 343.9 milliard so'm mablag' sarflangan.